unutma gey, köy unutma gey, gözlerini kormasam. Şamda kuyaş ham batma gey, gözlerini kormasam. Yüreğim sen dip sözler ve daim sen dip buzlar. Menge ne kere gözler, gözlerini kormasam. Tong otma gey, kün otma gey, gözlerini kormasam. Opasiga mehribonligini buni gapirma Nozi. Yana qo'rqmay kelganingcha. Men ham shuni aytmoqchi edim. Shunaqa mehribonim bor. Uyda ham menga rosa ham yordam beradi. Assalom. Sitor keldi shekilli. Shunaqa shekilli. Hozir qaraychi ochasanmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kim kerak edi? Guli shu yerda turadimi? Uzr tanimadim. Oybek shu yerdami? Ha, Oybekjon shu yerda. Qayerda yuring, ko'rsating. Xona dedi. Oho. O, menga qara. Tarbiyasiz. Seni onang yo'qmi? Kimdan so'rab kelding? Men senga o'tgan kuni nima degandim? Ey, sen qanaqa bola bo'lding? Sen meni bolammisan? Sen nimaga meni bir tinga olmayapsan? Tarbiyasiz. Menga qara, o. Sen nima meni bolamni kasal qilmoqchimisan? Sen kasalingni yuqtirish uchun chaqiryapsanmi? Sen qaslashgansan shekilli meni bolam bilan. Nima chaqirib avrasan kasal paytingda bolamni? O'tgan kuni bilib indamadim. Bugun haddingni oshiyapsanmi? Manzilingni topish oson bo'lmadi. Yaxshiyam dading bor ekan. O menga qara. İkinci martta agar meni bolamni chaqirib oladigan bo'lsang, kasal yuqtirib ko'rsam menda. Opa, sal o'ylab gapiring. Aralashma. Nima aralashyapsan? Sen uni kimligini bilmaysan. Shundaymi gapimmi? Haddingni bilib o'tir. Oh, tarbiyasiz tur o'rningdan. Oh, menga qara yetimcha. Yana bir marta. Meni bolalarim oldinga chaqirib oladigan bo'lsang, mendan ko'radiganingni ko'rasan. Shundaymi? O'kizib bo'lsingizgina. Oh, sen kimsan? Yana bitta bormidi hali? Yana bordir, ichkarida 3-4-tasi. Menimcha kech bo'ldi, endi ketadigan vaqtingiz bo'ldi. Oybekjon, chiq. O'zim keta olaman. Uzatishing shart emas, yo'l ko'rsatib. Xonadan chiqmalaring. Qizlar. Nima bo'ladi endi? Uf. Sitor, sitor. Nima qilamiz endi qizlar? Chiqmanglar. Chiqsanglar o'ldiradibsan. Sitor jahli yomon. Shahar bedarvoza deb o'yladi shekilli. O, menga qara. Meni kimligimni bilasanmi? Sen kimsan? Kimsan? Osmon qo'lingda bo'lsa tashavor, tushundingmi? Senga kim ruxsat berdi bu uyga kelib ovozingni ko'tarib gapirishga? Birinchidan, bolangni o'zi keladi. Ikkinchidan, hech qachon etni tirnoqdan ajrata olmaysan, tushunding? Shu paytgacha Gulining himoyachisi bo'lmagandi. Bu yog'iga ham yo'q deb o'ylama.
İzini kurutaman özünge kemiysen. Çündin? Sen onu kimligini bilmeyi durup yapırma. Sen gemas onu kimligini menge aç. Çündin? Yokal uyum da. Bakırma menge. Yokal. Şaldın ge. Korsatıp koyamaz senge. Senle nima? Tilini yutken misin? Boşaşken misin? Buku kesel. Neymez? Bunun ahvalini bilemem. Sen yapırsan bu miydi mi? Nima ki onu hama yapmayı iştirip duruşların kere? Yapardı. Hoş, cevablayayım iştirip aldın. Hı? Beni çoğuza asabımı kurtarmaya yaptı kızla. Sube, tinchlantirlari. Sen berasan suvni bor. Yana men gap eshitaman. Bora qo'ygin. Yo'q, men bermayman. Bo'l tez madi. Bor madi. Nima qilaman? Kechiringlar. Bo'ldi, yota qol. Çerçeden rosa. Alo, Nilüfer yakışı mısınız? Yakışı, rahmat. Haligi, Nilüfer, sizde muhim gapim bor edi. Qanaqa muhim gap? Juda ham muhim. Ha, uyingiz yonidaman. Ko'rishib gaplashib olsak bo'ladimi? Telefonda aytaring. Yo'q, iltimos. Bu telefonda aytadigan gap emas. Ko'rishib gaplashib olsak yaxshi bo'lardi. İltimos. Bo'pti, hozir tushaman. Xo'p. Kutaman. Xo'p. Bolam? Anu boshlovching ham qo'rqmasgan ekan-a? Qaysi oyi? Avariya bo'lgan joyda kirib borgan qiz. Ha, o'zi shunaqa ro'yi. Voy. Hamma joyga o'zi shunaqa kirib boradi. Baraka top, rahmat. Hoy, men qotib qoldim televizorda ko'rib. Hamma yoqqa yugurib boryapti. Voy, astagfirullah. Bolam, hayron qopman ko'rib. O'zi shunaqa tentiroq qiz. A? Shunaqa tentiroq ro'yi. Tintek. Lekin shiringina ekan. Yaxshilab tozala guruchni. Oyi. Uyga xizmatkor oldingizmi? Nima deganing bu? Buni qanaqa tushunish kerak? Kelinlarga o'xshab xizmat qilib yuribdi. Kiyimlarini ham qarang. Xizmatkorlarnikiga o'xshaydi. Tavba qildim, tavba qildim. Ko'p gapiravermagin. Kelin emas. Xizmatkor emas. O'zingiz bilmayapsiz, oyi, xizmatkormi bu? Kelinmi?
Juda g'alatisan-a? Kelin bo'lsin. Men Niginani singlimdek ko'raman. To'g'rimi Nigina? Shunaqa. Biz shunaqa kelishganmiz. To'g'rimi? Ishxonada yozishyaptimi? Ha. Sitora hujjatlarni tashiyapti. Sitoring kim? O'sha boyaga qo'rqmay yugurib kirib ketadigan tetiroq qiz bor-ku. Ana o'shiringina qizmi? O'sha. Hozirroq keladi oyi, tanishtiraman siz bilan. Rostdanmi? Ha, o'ziyam olov, olov qiz, olov. Damla orasanmi qizim, yo yordam beraymi? Yo, o'zim xolajon. O'zi oshlar ham damlab ketaveradi. Mana, ko'rdingmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nilufar yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Menda nima gapingiz bor edi? Faqat gapim oxirgacha eshiting. Xo'p, eshitaman. Men xato qilgan ekanman. Nima? Ha. Shu paytgacha o'ylaganlarim, sizni xafa qilganlarim hammasi xato bo'lib chiqdi. Sizning yo'lingiz boshqa, mening yo'lim boshqa ekan. Buni kech bo'lsa ham tushunib yetdim. To'g'ri. Buni boshda yo'q tushunishim kerak edi. Lekin ko'zim ko'r bo'lgan ekan. Nilufar axir hamma ham xato qiladi-ku. Sizning taqdiringizga bobur yozilgan ekan. Shunday ekan, siz Bobur bilan baxtli bo'lishingiz kerak. Nilufar, faqat bitta iltimos. Hammasini esingizdan chiqaring. Bilasizmi? Men sizni ko'zingizda yomon odam bo'lib qolishni xohlamayman. Nima qilgan bo'lsam, hammasini siz uchun qildim. Qilgan ishlarimni hammasi ham yomonlik uchun emasdi. Faqat iltimos. Mani kechiring. Endi tushunib yetdingizmi? Ha. Kech bo'lsa ham tushunib yetdim. Ha, aytishadi-ku. Hechdan ko'ra kech deb. To'g'rimi? Shunday. Agar xo'p desangiz, do'st bo'lib qolardik. Faqat do'st. Bilmadim. Bo'lib o'tgan ishlarni avval esimdan chiqarishim kerak. Mani kechirasiz-a? O'ylab ko'raman. Mayli, o'ylab ko'ring. Bo'ldimi? Gapingiz shumidi? Ha, shu edi. Men unda uyga kirib qolay. Mayli, yaxshi dam oling. Manim ishondi. Thank you.
Siz? Nima qilyapsiz? Qiziq savol. Sen bu yerda nima qilyapsan? O'zingcha ikkita joyda ishlaysan. Kelib bunaqa joylarga o'tirishga ham vaqting bo'ladi. Men o'tirishga kelmadim. İşim bor edi bu yerda. Sir bo'lmasa qanaqa ish? Sizga etishga majburmasman-ku, to'g'rimi? Ha, men boshlig'imman. Demak, aytishga majbursan. Nargish xonamdan ko'ra oilaga yaxshiroqmikan deb keluvdim. Ha, yaxshi ekanmi? Boshqa ishxonalarga qaraganda bu yerniki bo'ladi. Yaxshi. Boshqa restoranlarga borib ko'rmadingmi? Masalan, barlarga, diskotekalarga. Bunaqa joylar senga begona bo'lmasa kerak. Mamna qapayt, kechasi yurasan-ku. Xohlasang yordam beraman. Ali. Men bilan dardingiz bormi sizga? Sen bilan nima dardim bo'lardi? Bilmadim. Doim o'cha kishasiz. Kamsitib, xursand bo'lasiz. Hali hech kim menga bunaqa gapirmagan. Bilmadim. Lekin sizga gaplaringizni ko'taryapman. Ko'tarishga majbursan. Men seni boshlig'imman. Endi yaxshi aylan. Ertalab kecha. Maylanganim yo'q. Alo, Jamshid. Bobur? Sanmısın? Qayerdasan? Men Toshkentdaman. Toshkentdamisan? Ha, ko'rishsak bo'ladi. Gaplashaylik. Ha. Do'stim, bugun charchagan dursan. Ta'min ol. Ertaga ko'rishamiz, xo'pmi? Mayli, xo'p. Xo'p, mayli, ertaga gaplashamiz. Sandan o'zi qachon qutulaman? Sen bola balo chiqding. Nima qilib bo'lsa ham seni quritaman. Thank you.
Bobur. Assalomu alaykum. Nima bu ahvol? Ha? Yaxshimi, xotin? Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Qo'rqitma meni. Yur. Voy, nima bo'ldi? Kel o'tir. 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 Ey, xudoyim. Odam qo'rqitmasang-chi. Nima ahvol? Nima bo'ldi? Voy, gapir. Yaxshimisan? Oye. İşini bacarıp, yükünü alıp kaytayotganimda yo'limdan 3-4 nomad chiqib, işini rasvo qildi. Nimaga rasvo qiladi? Nima deganing bu? Kim ekan ular? Militsiyaga xabar qilmadingmi? Kimligini o'zim ham bilolmay qoldim. Militsiyaga esa xabar berishda ilojisi yo'q. Eng yomoni men olgan yuklar qonun emas ekan. Bolam, nimalar qilib yuribsan? O'zi ko'nglim sezgandi bolam. Shu ishga shuncha yuborgim kelmayotgandi. Mayli bolam, ko'p o'ylab siqilavermagin. Muhimi sog'amon qaytibsan-ku. Boshim og'rimayaptimi? Yo'q. Yaxshi. Mayli, bo'lar ish bo'ldi. Shu ish bo'lish kerak ekan bo'ldi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Sog'otro. Ehtiyot bo'l birgin. Meni qo'rqitmagin, xo'pmi? Xo'p, boy. Siz xotiro. Ibrohim nima qilyapti? Uxlayapti. Oy. Yo'lda charchaganman, biroz dam olay. Tikroq bor. Ey xudo. Nega bolam ishlar yurishmayapti? Sizni hech narsa ishtirlamayaptimi? Yo'q, yo'q. Sezadi. Robot. Robot. Biz bekimacha o'ynayapmiz. Siz ham keling. Robot. Keling, keling. Bekimacha o'ynayaptimi? Sen bilanmi? Ha? Men bilan ko'p o'ynaydilar. Keling, keling. Men sig'mayman. Nimaga? Boshqa joyga bekinamiz, yuring. Bo'pti, yur, berkinamiz. Xo'p. Ke. U yoqqa yur. Hozir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, qizim. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat. Tuzimisiz? Sekin. Gulini ko'rgani keluvdim. Guli uxlayotgandi.
Doğru bir gendim kulap kaldı. Şuna kama? Gelin, kirin, kırı uğrayın. Birge oturup duramız, birge gepleşip duramız. Kırı uğrayın. Rahmat kızım. Hoş gepsiz. Gelin, oturayın. Kana, ilahı amin kızım. Tınçlığı hatırcamlayıp olsun. İlahı amin. Yurtumuz tınç. Hamma yok, yakşı olsun. İlahı amin. Etkeniz kesin. Ahval anca yakşı mı? Bo'ladi, yaxshi. Shu yerdan o'tib ketayotgan edim. Qizimni bir ko'rib ketay deb kirgandim. Yaxshi qipsiz. Yaxshi, xavotir olmang, ahvoli yaxshi. Sizlarga juda ham katta rahmat. Shunaqangi opa-singil bo'lganlaring uchun katta rahmat. O'zi qizim juda ham yaxshi qizda. Mehnatda katta bo'ldi. Endi men ham qizimning ketishini hech ham xohlamagandim. Eshitgandirsiz, aytgandir. O'g'ay onasi sig'ishtirmadi. Qizimni olib chiqib ketay desam, bu yoqda ham ikkita balam bor. Ularni ham tashlab keta olmayman. Buni qo'yib yubormay desam, xotinim qo'ymaydi. To'g'risi odam juda ham qiynalib ketardi. Ichkilikka ham mana shu mojarolarni deb berilib ketdim. Qizim bechora juda ham qiynalib ketdi. O'zi ro'zg'orda ham hammasini shu qilardi. Hozir o'zimiz ham ozgina qiynalib qoldik. Bilishim bo'yicha Guli uyga pul oboradi shekilli. Ha. Mana kasal bo'lib qolgandan beri uyga pul obora olmayapti. Endi sog'lig'i muhim-ku, amaki. To'g'ri. Bo'lmasa qizim. Uyg'onmasa qizimni bezovta qilmang. Men bora qolay. Kelganimni aytarsiz. Amaki, bu narsa ham qilib kela olmadim. Yo'q. O'zi men ham bu narsa ko'tarib kelishim kerak edi. Aytayapman-ku. Qizim uyga pul obormagandan beri ro'zg'orga onasi bilan ancha qiynalib qoldik. Shu bechora qizim yelib yugurib o'qishga ham ishga ham borib, bizni ham ro'zg'orimizni butlab yurardi. Hamal. Ilohi amin qizim. Tinchlik xotirjamlik bo'lib, hamma ishlarimiz o'ngidan kelib, sizlar ham baxtli bo'linglar. Alloh rahmat. Xo'p qizim, sog' bo'linglar. Xo'p, yaxshi boring amaki. Mayli qizim. Xo'p, sog' kelganimni ayting. Salomim yetkazing. Xo'p. Nilfar bo'lib qoldingmi? Ha, hozir. Nimcha qolib ketding? Idishlarni yuvib qo'ydim. Nilfar? Ha. Intervyu olishing uchun hamma narsang tayyor bo'ldimi? Yo'q hali. Intervyu oladigan odamlarni topishim kerak hali. Shu xolosmi? Ha. Qara. Bitta savol bersam maylimi? Jamshid. Qanaqa bola? Kim? Jamshid. O'tgan kuni bizni ovqatlangani olib bordi-ku. Uma. Senga nima qizig'i bor uni? Nimaga birdan go'h haqida qiziqib qolding? Yoki qo'ysang-chi, voy. Shunchaki qiziqdim. Mayli, aytmasang aytma. O'zing bilasan. Bo'pti, aytaman. U mandan
bittasini fikotda o'qigan. Bobur akaning sinfdoshlari bo'ladi. Eshitishimcha, uyam maktabda meni yaxshi ko'rgan ekan. Rostami? Bobur akam gumonlashtirilganimni bilsa ham, yo'limni ko'p to'sadi. Demak, u seni jiddiy yaxshi ko'rgan ekan-da, ha? Bilmadim. Tushunmay qoldim. Lekin hozir boshqacha. Mandan uzr so'radi. Bobur aka bilan qalin o'rtoq bo'libdi. Shunaqa bo'lishi mumkin. Bilmadim. Hozir o'zi hamma shunaqa. Birdan nega o'zidan o'zi o'zgarib qoladigan ota chiqarib olishgan. Jamshitim shunaqa ekan deb bo'lmasa. Balkim. Lekin menga yaxshi bolaga o'xshab ko'rindi. Bilmadim. Birkinishimiz shartmidi? Men nega birkinaman? Ko'rib qolaladi. Ushladim, ha? Dunyo yurib ketdik. Qizim, qizim. Tezroq tuzalib ketganda. Ilohim tezroq yaxshi bo'lib ketgan. Bekorchi bo'lib o'tiribsiz. A uyda ovqat qilishga hech narsa qolmadi-ku? Men bozor qilib kelaymi? Hozir bolalarga nima tayyorlab beraman? Hech narsa yo'q-ku uyda. Bor narsalardan nimadir qilib turgan xotin? Hay. Uyatingiz bormi? A u erkagisiz-ku? O'tirib olgansiz. Nimadan tayyorlayman? Tayyorlasam yeysiz-ku zaharingizga. Uyda bor pul olib, onajoningizga borib berdingiz. Qariyalar uyiga. Meni bilmaydi deb o'ylayapsizmi? Ey. Nima? Hali men onam oldiga borganim yo'q. Demak, arzanda joyingizni qurib kelgansiz. Bor chiq. Bor narsalardan tayyorla ovqatni. Hech narsa tayyorlamayman, qomatli hech narsa. Kerak bo'lsa, qorningizni to'ydirib keling borib. Men ikkita bolamni o'zim boqib olaman. O'zim to'ydiraman. Anvar zandizga ayting. Uyda otasi o'tiribdi tekinxo'r. Rob kelsin. Bu yerda ikkita ukasi bor. Faqat men yeb o'tirganim yo'q. Olib kelsin. Olib keladiganlarni ko'chada yallo qilib yurmasdan. O'zi keta olmay o'tirgan ekan. Borib ko'rib keldim yashashini. Yallo qilib, dugonalari bilan yuribdi mazza qilib. Xudo biladi shuncha qiz yig'ilib olib nima ish qiladi. Men senga o'chir deyapman ovozing. Bor chiq uydan. Menga qarang. Bir-biridan sovuq-sovuq qizlar yig'ilib olgan. Arzandingiz o'shalarning ichida. Agar men shu uyga ukalarining rizqini olib kelmaydigan bo'lsa, otasi ham ko'chib qoladi. Nima deding? Ahmoq xotin. Palakat.
Ya. Ha kızım. Robot akam. Sitor opamni sevib qopdilar. Kim etdi senga? O'zim ko'rdim. Robot aka. Sitora, tuzumsan? Nima bo'ldi? Dunyo man ketdim. Ha. Ertaga gaplashamiz. Aha. Sen tuzumsan? Ha, yaxshi. Ke, bor. Uyinga bora qol bo'lmasa. Ha, yo'q. Hali ishlarim bor meni, tugatishim kerak. Mayli, bo'lmasa senga buni aytib ketaman. Mana bu loyihalarni konsertsiyasi. Ertagacha chiqarib qo'yarsan, xo'p? Rostdan yaxshimisan? Yur ketdik. Qani yura qol tez-tez qizim. Alo. Ha, Bobur, yaxshimisan o'rto? Yaxshi, rahmat. Jamshid, qayerdasan? Ha. Men haligi Bunyodkor stadionini yondaman. Bo'pti, hozir o'taman. Mayli, mayli, xo'p. San bolan nima qilsa bo'ladi? Sandan qachon qutulaman? Oyi, qayerga ketyapmiz o'zi? Bu uynikiga ketyapmiz. Qolamizmi? Yo'q. Ko'ramiz-da. Oyi, birinchi ovqat qilib bermadingiz, qornim ochib ketdi. Hozir bu uynikiga deysan? Dadamchi, dadam. Dadangi o'z topib yedilar. Oyi. Nima? Hech bo'lmasa dadamga ovqat qilib keting. Menga aqllilik qilmagin. Otasini o'g'li. Men bormasam bo'lmaydimi, oyi? O'chira o'zingni. Qayerga bormaysan, borasan. Arzanda opingni ko'rishga bording-ku? Nega bu joningni ko'rishga borging kelmayaptimi? U Min onam. Tushunding? Xo'p, kechqurun qaytamiz, moyi. Qaytamiz. Aka, o'zingizga o'zingiz gap orttirib olasiz. Keyin yana gap eshitdim deb o'tirasiz. Akinga unaqa gapirma. To'g'ri turundan ko'ra. O'tiravermaginda sen ham, tur keyin ketdik. Xo'p. Muxlisa? Tez sen ham chiroyligini bo'lib kiyinib olgin. Bu joning ko'rsalar xursand bo'ladilar. Xo'p. O'zim qariman dedim-ku, ishdan ruxsat olib kelib keldim. O'tira olmadim, nima qilay? Yaxshimi, isitmasi tushdimi? Ancha yaxshi. Madi, sen kelgandan keyin ketdimi? Adasi keldi. Nega ketdi yana? Qo'ya qolgan endi. Xavotir opti bechora. Xavotirosi shu ahvolga tushirmasdi. Sodda bo'lmagin. Menga hamma narsani aytib berdi. Hammasiga o'gay onasi aybdor ekan. O'zi oq ekanmi? Ichkilikka ham shu sababli kirib ketibdi. Qizi haqida shunaqa yaxshi gaplar gapirdi. Bechora, yaxshi inson ekan. Pul so'ragani kelmabdimi? Hmm.
O bu narsa pişirgen misin? Çile kımadım. Yor. Yaxşı qoraman. Onam tirik bo'lganda bunaqa ishlab olmasdi. Oyi. Ha, bolam. Qayerdasiz? Ha, uydaman. Kela qo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Voy, kim bo'lam? Oyi. Sizni uydan ham topib bo'lmaydi-ya. A, mana shunaqa katta uy qurib qo'yganingdan keyin topolmaysan-da. Uyda ichida o'tiraman bolam. Vaqtli kelibsanmi? Ha. Bugun vaqtliroq tugatdim. Charchadim. Ozgina yotib dam olmoqchiman. Tushunarli. O'zingiz nima qilyapsiz, Soyjo? Shu kuyni o'ylab o'tiribman-da bolam. Nima qildi yana? Yo'q, hech narsa qilmadi-ku-ya. Senga o'xshab bir ishni shulamagan, hech narsaga qiziqmaydi. Mana shu narsa meni o'ylantiryapti. Faqat shu o'qishdagi o'rtoqlari bilan yuradimi, ishini o'ylamaydi. Hech narsa bilan ishi yo'q. Faqat o'yin-kulgi. Men gaplashaman o'yga. Siz siqilmang. Buni yoningga olmasang bo'lmaydi. Ahvolini qaragin, bir ahvol bo'lib ketgan. Qo'poya, kesin. O'zim gaplashaman. Keyin bir narsa bo'lam, sendan boshqa hech kimga ko'nmaydi. Bitta sen yo'lingga yurgizasan. Hattoki mendan ham qo'rqmayapti. Uxlab oling, oya. Ungacha kelib qolar. Baraqa bo'lam. Qorning ochmasmi? Yo'q, oya. O'zim o'rgilay. Baraqa. Yaxshi o'tiring. Mayli. Boringa shukr. O'zimni bosa olmayman. Hamma narsani yetib bermagunizgacha o'zimni bosa olmayman. Shu gaplaringga ishonadi deb o'ylaysanmi? Men yolg'on gapirayotganim yo'q aka. Siz tuyg'usiz, muz odamga o'xshaysiz. Shu yerdalar zarar aka. Sitora. Sitora dedim. To'xta. Ketting mendan olis. Qoldim mana yolg'iz. Mayli ayiblamani. Faqat o'zing xolis. Kuygan faqat men o'zim. Eshitgin so'nggi so'zim. Alam qilarda menga. Oshufta ikki ko'zim. Sevgin nurad etkening qilar alam alam alam. Yurakka omriq berar bitmay yara yara yara. Qorong'uz qoshlar yoyli qalam qalam qalam. Bevafo bevafo. Fakat bir seni sevdim.
sen oyingdan yetirib olardi. Oying esa orzularini gapirib berardi. Uyimdagilar meni o'qiyapti, jurnalist deb o'ylash kerak. Atrofingda qilding sarson, bo'lganmidi sevgim marzon. Adashsin ko'ngil biri, chiroyli ko'zlaring yolg'on. Tundan to'kunga qadar xayolda bir ro'y yotar. Og'ir botsa ham gaplar, sen mo'sha sevgi sotar. Sevgimni rad etganing qilar alam alam alam. Yurakka og'riq berar, bitmay yaram yaram yaram. Yoshlar yoyli qalam qalam qalam. Bevafo, bevafo. Yona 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 ishqingda yonib kuydi. Dona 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 faqat bir seni sevdim. Yona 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 ishqingda yonib. Yo'q. Tushundingizmi? Qiziqmasmi? Yo'q. Unda o'zingni hayoting bilan yasha. Yona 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 ishqingda yonib kuydim. Dona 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 faqat bir seni sevdim.